Kitap okuma geldiğin için. Bana şehirde oturup sen. Kitap okusam uykum keledi ope. Afsus ki göz aynağım yoktu. Bulmasa uzun okurdum. Kemperlere kitap okuşun ne gereği var? Var bir amal kılmadan indenki keyin. Ondan keyin uzun karıymasın ki ona. Rahmet oğlum, rahmet. Umringden bereket al. Beni oylasın. Allah'ım seni oylasın oğlum. Aytkençi, akelerim gelmiş toptum, gelişedi. Yakında kuruluş boşluyumuz. Hamasını hiç çakırama. Sizden bir köp sorayım ben. Fakat rastın eğitim. Bu bala kimdi balası? Min aldaşke urunmayın. Shuncha paytgacha o'g'limni ahmoq qilganingiz yetadi. Meni lekin alda olmaysiz. Nurxonim, bo'p qoldingizmi? Hozir. Sochimni quritayapman, chiqaman. Pullarimni o'g'irlab ketdingmi, Sadi Sadullayevich? Maras! Menimcha u ham kimidir nomida bo'lsa kerak. Buni ham 2-3 oyda ketiga tepib haydashmasa bo'lgani. Aka, olib qo'ysa aniq u. Mana, xola pullaringiz, hammasini olib keldim. Endi notariusga borsangiz bo'ldi. Bolam, men bora olmayman. Oyoqlarim og'riyapti. O'zi zo'rg'a hozir oqsoqlab keldim. Kechagina chopqillab yurgandingiz-ku, xola? Ha, endi bu yog'i qarichli ekan. Nima deysiz endi? Unda notariusni uyingizga olib kelaman. Kelgunimcha ish qilib o'lib qolmang. Meni umrim qo'limda emas, Alloh qo'lida. Bo'pti, unda uyda bo'lib turing, hozir kelaman. Mayli, xo'p. Yoki aravachada borib kelaymi siz? Yo'q, aravacham yo'q, o'g'lim. Mayli, hozir kelaman. Endi shu yetmay turgan edi. Kampir ish qilib o'yin qilmayaptimikan? Juda shum kampir ekan. Pulni bermadim u. Oldin qo'l qo'ysin, keyin beraman pulni. Sen de kaşım kemperlerini kopunu korken ben. Menge nom yerin utmadı. Kemper şu. Kırur ile. Ye, ki yok? Ye, assalamu aleyküm dede. Yakşı mısınız? Aleyküm assalam. Yakşı geldiniz mi? Bir yerge oturur alayın. Oturur alayın. Kaç şamalı uçurdu dede? O'zi ishlar qanaqa ketyapti deb xabar olgani keldim. Men ham o'zi shunga keldim. Shunaqa. Lekin bu ishchilar menga noto'g'ri hisobot berishyapti. Nimasi noto'g'ri? Yo'q, umuman arzimagan summalarni ko'rsatishyapti. Sof foyda deb o'sha kichkina-kichkina summalarni ko'rsatib qo'yishyapti. Jin emasman-u, moliyada o'qiganman. Men benzin galonkada nechta pul aylanishini juda yaxshi bilaman dedim. Shunaqa deng. Arifmetika-yu bu dada. Bu loq qilmoqchi meni. Kyo, siz pulni koniga tushib qoldim deb o'ylayapsiz shekilli. Ishlamayman, osmondan pul yog'ilib keladi deb o'ylagansiz-da. Tushunmadim. Bu ishni o'zingiz menga bergansiz-ku. Men ish bering deb so'ramagandim. Shunda hammasi yolg'on bo'lib chiqyaptimi? Yolg'on emas, rost. Oğlum, şunu hammasi sizniki. Lekin sizdan chiqmasin. Bu joyni oyoqqa qo'ygan odamga asosiy foyda chiqadi. Sizga esa o'sha odamdan qolgan ulush ham yetadi. Tushunarli. Demak, bu hammasi sizning ishingiz ekanda. Bolalarga shunaqa ma'lumot tayyorlagansiz, to'g'rimi? Endi tushundim. Siz aqlli yigitsiz. Nima? Bizni foydadan foiz olishga aqlingiz yetmadimi? Sizni injiq qizingizga chidab yashayotganim uchunchi. Bu og'iz yopish uchun sadaqa deng. Tugadi. O'yin oxiriga yetdi.
Qo'limda bir kasbim yo'q. Boradigan joyim ham yo'q. Bankda esa pulim yo'q. Ko'chada qoldim. Nur, sen o'zi shunaqa deyishganda. Bittada hamma iplarni uzadigan chort kesarligini bilardim. Bu meni yodimdan chiqdi. Lekin rostdan ham o'zim haddimdan oshdimmi? Odamzod hech narsaga to'ymas ekan, ayniqsa pulga. Kelgan sari kelsin, bo'lsin derkan. Azgina sabr qilsam bo'lardi-yu. Nega so'ramasdan oldim shu pullarni? Nur, seni baribir yaxshi ko'raman. Injiq feeling bo'lsa ham, yomonmas deng. Essiz. Nahotki endi hammasi tugadi. Nahotki ajrashsak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shuni Jo'rayeva olib kirib bering. Kechirasiz. Jo'rayeva kecha kechqurun chiqib ketgan. Iye, yo'g'i. Qayoqqa ketadi? Bilmayman. Bolasini olib chiqib ketdi. Til xatam yozib ketdi bizga. Av, nimaga ruxsat berasiz? Yaqinda tuqqan ayol bo'lsa, bola ham chala bo'lsa. Aka, biz nima qilishimiz kerak? Kecha kelib qaynanasi janjal qildi. Xotiningizning mazasi bo'lmay qoldi. Biror narsa bo'lib qolmasin deb ruxsat berdik. A, shunaqa deng. Kechirasiz, uyingiz notinch bo'lsa bizda nima ayb? A, ayam keluvdilarmi? Ha, keldilar. Janjallashib chiqib ketdilar. Obbo, ayama. Mayli, kechirasiz. Kim ekan endi bu? Alo? Alo. Kim bu? Ha, Muhammad, sen misin? Ha, menman. Bu men, Qudang, brigadirman. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Quda? Tuzumisiz? Voy, nabira muborak bo'lsin. Lobar aytdimi? Ha, o'zingga ham, o'zingga. Ha, rahmat, rahmat. Hozir lobar menikida o'tiribdi. Kelining va nabirang qayerda o'tirganligini bilmaysan ham sen, ha? Voy, qanaqasiga? Kecha o'zim kasalxonaga borib ko'rib keldim-ku. O'g'ling, onasi senga ayol bilan o'ynashib yurishini bilib turib, meni qizimni kelin qildingan sen. Senga ishongandim-ku, muattar. Yaxshi ish qilmading. Mana, lobar hozir meni uyimda tinimsiz yig'lab o'tiribdi. Hamma kirdikorlaringni aytib berdi menga. Qanaqa kirdikor? Nima qilibmiz biz? Ana u xotinboz o'g'ling bilan kelsang, hammasini yaxshilab gaplashib olamiz. Voy. Bu nima degani tushunmadim. Voy. Sen hali o'zingni qizingni kirdikorini eshitsang, sen sharmanda bo'lishdan bexabarsan. Yo, o'zingizni bosing. Bu qog'ozdagi pullar ham kichkina pul emas. Odamlar bu pullarga erishish uchun yillab ishlashadi. Bu yerga Qo'g'irchoq teatri deb yozib qo'ysangiz bo'lar ekan. Qo'g'irchoqlarni o'ynatasiz, lekin iplari qo'lingizda bo'ladi. Nima deydi shuni nomini? Topdim, marionetka. Haddingizdan oshmang, o'g'lim. Dada, men ikkita narsani yomon ko'raman. Yolg'onni, ikkinchisi o'yinni. Yoshligingiz uchun bu gaplaringizni kechirdim. Eshitmadim deb hisoblaymiz. Yana bitta gap aytay. Sizni pullaringiz ham kunimiz o'taveradi. Bitta onam bilan xotinim boqib olishga maqlim yetadi. Sog' bo'ling. Dada jon. Mashennik.
Menga do'qildimi? Yetimcha. Sen avval ishtoningni tortib ol. Keyin menga katta ketasan. Aya, yaxshi o'tiribsizmi? Yomon. Lobar uyiga ketib qopti. A, nimaga kecha borib kasalxonada janjal qilasiz? Achida olmadim-da. Mana hozir qaynatay telefon qildi, jahli chiqqan. Endi borib kelmasak bo'lmaydi. Sizga shu kerak edi o'zi. Chida olmadim-da. Lobar ham yolg'on gapiryapti. Biz ham rost o'yin qilmadik-ku boshida. Bu qiz juda ham usta ekan. Qo'rqoq oldin birinchi mush ko'tarar deganlaridek, menda oldin borib qishloqqa shunda bizni sharmanda qildi. Nima deb o'ylagandingiz? Indamay ketadi deb o'ylaganmidingiz? Voy, yana kechasi chiqib ketganiga o'ylayman. Ketadi. Qo'rqmay, yarim kechasi qanaqa qishloqqa bordi ekan-a? Ha, endi nima qilay? Ketdi, nima qilay? Kasalxonaga borib bildim hozir. O'g'lim, qishloqqa birga bormasak bo'lmaydi. Men bormayman. Uni ustiga yangi ish boshlaganman. Keyin o'zingiz pishirgan osh. Aylanib ham, o'rgilib ham o'zingiz iching. Men ozgina dam olib, keyin ketaman. Ke, qizim. Ke, o'tir. Bolang uxladimi, qizim? Ha. Xo'sh, endi gapir. Nimaga kelding? Nimaga qaytib kelding, qizim? Dada, ular meni hech qayerga chiqarishmaydi. Xuddi uyda qul deyib o'tirishadi. Mana to'roy deganda zo'rg'a qishloqqa yetib keldim. Sizlarni sog'inib keldim-da, dada. Eringni xotini bor ekan-ku. Nega bizga vaqtliroq aytmading? Dadamni o'yladim-da. Uyga qaytishni isnod deb bildim o'zim uchun. Yaramas. Shuning uchun to'yini shochiltirgan ekan-da ular. Uyalmasdan yana o'sha ayol to'yimizga ham kelgan edi. Aya, esizdami? Ha, esimda. Yosh katta ayolmidi? Erim haftalab kelmaydi uni uyidan. Meni rosa aldashdi. Azamat ustozi u ayol deyishdi. Keyin bilsam, o'sha ayolni xotin qilgan ekan. U ayol doim kuyovingizga pul berib turar ekan. Yer yutkir yolg'onchilar ey. Gulday qizimni xor qilishibdi. Dadasi gaplashing. Bular jahadidan oshib ketdi. Bizga yolg'on gapirishganini qarang. Jon qizim men. Ko'rsatib qo'yaman unga. Bo'ldi, siqilma qizim. Dadang hammasini hal qiladi. Hozir mana bu yerga changlarni artib qo'yganingizdan keyin pollarni artib qo'ysiz. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizmi? Va alaykum assalom. Sizga katta rahmat. Shuncha mehnatingizga rozi bo'ling. Ketishingiz mumkin. Endi voy nimaga? Ha, endi ovqatni o'zi qiladi xotinimni. Qo'li borda o'shaning uchun. To'g'rimi? Yulduzxon? Unda men narsalarimni yig'ishtirib qolay. Mayli, ketding. Mehmonga faqat. Xo'p bo'ladi. Bugundan boshlab onajonimni hurmat qilasiz. Hurmatini joyiga qo'yib, gap qaytarmasdan tinchgina yashaymiz. Xo'pmi, Yulduzxon? Ertalab soat 6 da podyom etmoqchi. Podezlarni sipirib, qo'shninikini ham sipirib qo'yasan. Tushundingmi? Uyg'onamasam-chi? Ishlarni qila olmasam-chi? Xotiroma, onam o'zlari ertalab vaqtli turishni o'rgatib qo'yadilar. To'g'rimi, oyijon? Albatta. Yaxshi gapirsa, jonimni berib o'rgataman, bola. Gapiradi, gapiradi.
Xo'p, o'rgana olmasam, bunga ko'nika olmasam-chi? Endi yaxshi qiz bilasizmi? Tinch oila qurish uchun, oila yaxshi bo'lishi uchun tantiqliklarni, erkakliklarni hammasini uyga tashab kelish kerak degandim. Esingizdami? Bo'ldi endi, komfortdan sekin oddiy hayotga o'tishingiz kerak. Siz endi erkakliklaringizni ko'taradigan odam yo'q. Tushunarlimi? Bu yoq endi jistoki bo'ladi. Aha. Oya? To'yingiz bilasiz-ku? Javohir aka, men chidamayman boshqa. Chidamasang katta ko'cha. Boring. Dadangiz uyiga ketavering unda. Xo'pmi? Dadam bilsalar bormi? Bilsa bilursan. Bu hayot, bu meni hayotim. Men oddiy bo'laman. Qanaqa yashash huquqi o'zimda? Men 3-4 kundan keyin o'zimning uyimga ko'chib olaveraman. Bu uyni dadangga qaytarib beraver. To'y tugadi. Tomosha o'tdi. Zo'r, tekis hammasi. Endi bizni uyinda hech kim ko'rish shart emas, to'g'rimi? Javohir aka. O'? Nima bo'ldi sizga? Nimaga bunaqa o'zgarib qoldingiz? Yulduz, men seni yaxshi ko'rganim uchun uylanganman. Dadangning pullari uchun emas. Shuning uchun bugundan boshlab dadangga orqa o'girmagan, xo'pmi? Hech narsa so'rama. Mashinasini ham qaytarib beraman. Topsam yaxshi yashaymiz, bo'lmasa yo'q. Hattoki qotgan non yeyishga ham to'g'ri keladi. Agar rozi bo'lsang, pожалуйста. Bo'lmasa o'zing bilasan. Tushundingmi? Alo, Nur, yaxshimisan? Yaxshimasman, opa. Nima bo'ldi? Nimaga asabiylashyapsan? Opa, erim hamma pulimni olib chiqib ketibdi. Voy, nima ekan debman? Uf, opa, charchadim. Men pul topishga harakat qilaman. Nimaga bu butun og'irligini meni bo'ynimga tashiydi? Bunaqa emas-da, opa. Voy, qanaqa qilib yashayman bunaqada, tushuning? Bu bilan kelajagim tasavvur qila olmayman. Menga qara, o'zing rosa maqtaysan-ku, erim yaxshi deb. Bo'lmagan gap. Meni yelkamga o'tirib olgan tekinxo'r bu. Meni pulim uchun yashab yuribdi bu. Ha. Shuning uchun seni san'atga qo'yib qo'yganda. Boshqa puldor yigitga turmushga chiqqaningda seni uyda o'tqizib, quflab qo'yardi. Ha, bu ortingda yuribdi, senga qarashyapti. Qarashmasi menga. Men doim buni boyvacha, pulimiz bor, o'zimni baxtli qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Lekin erimni qishloqdagi qarindosh urug'i jonimga tegib ketdi. Hammasi mendan foydalanishni o'ylaydi. O'rtoqlari ham xuddi o'ziga o'xshagan. Menga qara, Nur. Tug'iladigan bolangni o'ylagin. Shuning uchun ham ajrashaman, opa, bo'ldi. Bunaqa erni xotini bo'lgandan ko'ra bo'lmagan yaxshi. Xo'p, haydashga haydaysan. Keyin qanday yashaysan? Xizmatlaring ko'p bo'lsa, syomkalaring bor. Bir o'zing qanday qilib eplaysan? Yangi admin olib qo'yganman. To'yga birga chiqamiz o'sha bilan. Voy, giveaway boshlab qo'ygan bo'lsang, yana kamiga uy qo'ygansan. Shu alam qilyapti, opa. Uyni qayerdan olaman endi hozir? Bilmadim, Nur. Lekin agar uy bermasang, odamlar seni yeb qo'yishadi. Seni yozib yuborishadi ertaga. Negativ gaplarni yozishadi. Ha. Opa, nima qilaman endi? Bu yaramas meni qarzga botirib ketdi. Kamiga hamma pulimni uydan olib chiqib ketdi. Nur, ketmadi-ku. O'zing qayda vording? Opa, mana shu uyni qurgan odam dodamning shogirdi. Ulardan qanaqa qilib yordam so'rayman endi. Endi to'g'risi uy to'g'irlab bersa yaxshi bo'lardi-yu. Nima qilishni bilmayman. Ko'ramiz endi, bir ilojini qilarman endi. Menga qara. Ko'zing yetyaptimi? Ha, opa. Ko'zim yetadi. Yaxshilab o'ylab ko'r.
ajrashish oson. Opa, bo'ldi, men u bilan ajrashaman. Lekin keyin boshida yeri yo'q xonandaning ahvoli qanday bo'lishini bilasan-a? Oy. Nima bo'ladi, opa? Qolma-qol bo'ladi. Ha, keyin Lutfulloni qo'g'irchog'iga aylanasan, qolasan. Mana shu yering seni himoya qilib turgan edi. Voy, o'zi shu ham bora, opa. Oy xudo, hayot buncha qiyin. Nima qilsam bo'larkin, opa? San'atda nonini yeyish uchun temirdan tish bo'lish kerak. Chidaganga chiqmaydi. Opa, iltimos maslahat bering, endi nima qilay? Nima qilay, a? O'ylab ko'r. Yaxshilab o'ylab ko'r. Alo. Java. Oh. Anu, eski uyim bo'shmidi? Uyim? Ay, yo'q aka. O'zim ham 2-3 kunda qaytadigan bo'lib turibman. E, nima bo'ldi? E, gap ko'p gapirsa. O'zingizga nima bo'ldi? E, Nur qayda bordi? E, yomon bo'pti-da. Gapirma. Ha, bo'ptundi. Kafeya kellaring, o'sha yerda gaplashamiz. Xo'p. Agar gaplashmasang, yorilib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi. Mashinam ham yo'q-da. Hech narsasi qoldingizmi deyman-da menga o'xshab. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Oltin baliq qo'ldan chiqib, teshik dog'ora bilan qopsiz-da. Ha, bo'pti endi, yaramga tushibmalaring. Bo'pti, xo'p, yetib boramiz. Bo'pti, mayli, xo'p, ko'rishamiz. Assalomu alaykum, Oldixon. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Salilaringiz yaxshimi? Muattarxon, yaxshimisiz? Bu Toshkentli bo'lib ketdingiz. Qishloqqa ham kelib turing. Mana, qishloqdaman, uyimdaman. Kelinglar bir mehmonga. Nechu qishloqimizga kelib qopsiz? Sizni Toshkentdan kelmay qo'ygan deyishgandi. Voy. Endi sizlarni sog'inib kelaman-da. Ha, sog'inib kelibsiz. Keling, bir guruy qilamiz. Ha. Shu bir anu savdogarning o'g'liga qizini bittasi bermoqchi ekan. Shunga yaxshi bolamikan deb surishtirib ber degandi. Bo'lmaydigan bola. Brigadir qizi bilan yurib, homilador qilib, Rossiyaga qochib ketgan deyishgandi. Brigadirni qaysi qizi bilan? Bilmadim. Balkim mishmishdir. Adashmasam katta qizi bo'lsa kerak. Kichkinasini siz kelin qilgandingiz-ku, a? Ha, shunaqa. Shunaqa. Unda aniq kattasini. A. Xullas, shunaqa gaplar. Ha, mayli, kelarsizlar, o'tiradigan bo'lib, xo'p. Rahmat. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli. Xullas, bolalar ish dabdala. Lobar uyga ketib qolgan. Qaynatam kampir bilan yurganimni bilib qolib, janjal qilyapti. Bu kech ajrashib ketaman-o. Onam sharmanda bo'lgani qoldida. Hammasi ketma-ket bo'lyapti. Senda ham shu ahvolmi? Menda ham shu ahvol. Nurni pulini oludimu, o'shanga haydadi janjal qilib. O'vani narsalarim turibdi. Boyvachcha, ko'chada qopsiz-u? Uyim bormi? Bor, ha. Xotin kelgancha bizikida turib turur. Lekin onamning xarakterlarini bilasan-u, yaxshi emas. Hayo, unda kerak emas. Ijaraga uy olaman undan ko'ra. Java, senda nima gap? Nega xomushsan? Menda ham shu ahvol. Xotining ketib qoldimi? Anu, qaynatam hamma bergan narsalarni qaytib oldi. Yosh bolaga xo'rozxon bergandek aldab qo'ya qoldi meni. Ana bo'lmasa. Shu boylar bor-u, pishiq bo'ladi-da o'zi. Endi nima qilmoqchisan? Benzin galonkiz o'zingizga dedim. Uyini ham berib yordim. Men pastga past ketmayman aka. Xotinimni tarbiya qilsam yashayman, bo'lmasa ajrashaman bo'ldi.
ukam, jahakatda ketmagindi. Kuniga azgini bo'lsa ham kelib turibdi-yu. Yomonmi? Hech bo'lmasa 5 milliondan bersa yomonmi? Men rahmatli dadam aytgandilar. O'g'lim, arzimagan pulga ishlab qadringni tushirgandan ko'ra, umuman ishlamagan yaxshi degandilar. Endi bahoying shu deganiga jahlim chiqib ketdi-da. O'yin qilyapti, qaynotam. Sen-chi o'yin qilmadingmi? Rostini ayt. Yulduz boy bo'lgancha uylanmadingmi? Uni qiliqlariga boy bo'lgancha chidading-ku? Shuni salom qilyapti-da aka. Shuncha sharmandaliklarga chidadim. Odamlar nimalar demadi, boru? Instagramdan nechta odam yozdi. Shuncha narsaga chidadim-u, arzimagan pul berib, jim yurgan deydi. O'zichi senga yordam berish uchun qo'l uzatdi. Sen esa u qo'li chopishga harakat qilyapsan. Menga unaqa minnatli osh kerak emas aka. Bo'pti bolla, bo'lar ish bo'ldi. Endi tezroq qurilishni boshlaylik. Ishlarimiz yurishib ketsin bizda ham. Jonga tegdi, nuri qo'liga qarab. O'zi qanchada bitadi uy? Endi 6 oydan 1 yilgacha bitadi. Shuncha tez bitadimi? İkisini işletti, işçili. Şunu hareketini kılaylı, uzumuz boy bo'laylik, onasını emsin. Alfonslardan boy vatça gelenirkemiz de. O şey gapini gapırmakın. Sen Alfonssan, biz boy vatçamız. Vay. Biz mehnatkash boy vatçalarımız. Vay. Biz bir gelide zor bo'lamiz. Bu hali zor bo'lib ketamiz. Hali ko'rasan, nur meni yonimga yalinib keladi. Sen juda mehnat qilsan. Gap bo'lishi mumkin emas. Oy jon. Dadam olib bergan atlas ko'yinim chiqib bering. Nima qilasan uni bolam? Mahallamiz qizlar bulbulcha ansamblga borar ekan. U yerda konkurs bo'lar ekan. Kim ovoz yoqib qo'ysa olib qolishar ekan. Men ham boray. Balki meni ham ovozim yoqib qolar. O'zingiz doim aytasizlar ovozing chiroyli deb. Xo'p, mayli bolam. Hozir olib chiqib beraman, xo'p. Ha, kelin, qayoqqa? Nurni ko'ylagini olib chiqib beray. Bulbulchaga bormoqchi ekan. Hech kim hech qayoqqa bormaydi. Nabiram birga artist bo'lish qoluvdi. Butun oilamizni istotga qo'yib. Dadajon, mayli deng. Iltimos, bir marta boring. Balki meni olib qolishar. Yo'q dadam. Dadajon, mayli aytganingizni qilaman. Axir meni ham borgim kelyapti-ku. Kambag'allarning bolasi borsa boraversin. Sen bormaysan. Hadi ularga qo'shilib o'naverma qizim. Sen o'zingni sal tortib yur qizim. Ana, Akbar boyi navarasi bo'la bo'ydi. Uni nabirasi nuqul meni uradi. Dadasi oyisini xuddi shunaqa urar ekan. Men u bilan o'ynashni xohlamayman. Dadajon, xo'p deng. Bo'ldi yetar. Hech kim hech qayerga bormaydi. Kızım. Dur. Bo'ldi, yig'lama kızım. Oy, bizda nima aybimiz bor? Nimaga biz xohlagan joyimizga bora olmaymiz? Nega ko'chaga chiqib bola bilan o'yna olmaymiz? Nega oyi ayting? Chunki sodiq boy shuni xohlaydi kızım. Nega biz xuddi qafasda yashaganda yashaymiz, oyijon. Oyijon, jon oyijon, shu uydan qochib ketaylik. Qani edi bolam. Hatto dadang ham bu uydan keta olmaydilar. Dadangni erki o'zini qo'lida emas. Sen-ku mayli. Dadang ham har kuni shuni o'ylab xafa bo'ladilar.
Hali men katta bo'lsam, mashhur xonanda bo'laman. Keyin konsertimga dodamga taklifnoma beraman. O'shanda meni hech joyga jo'natmaganlariga afsuslanadi. Ilohim, niyatingga yet bolam. Dodangga xudo bas kelmasa, biz bas kela olmaymiz. Kim bor? Kuda? Voy. Kuda? Nega baqirasiz? Kuda demang bizni. Voy. Biz sizning qudangiz emasmiz. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Kuda? Ha, o'zingizni bosib oling. Oldin nima bo'lganini bilaylik. Keyin xafa bo'lasiz. Bilib bo'ldik. Qizim hammasini aytib berdi. Rosa qizimni qiynabsizlar, ko'chaga chiqarmay. Tavba deng. Kim chiqarmabdi? Har kuni ko'cha aylanib kelamiz-u. O'g'lingizda xotini borligicha. Bu ham yolg'onmi? U xotin emas, ustozi. Ayajon, shu yerda yolg'on gapirmang. Nima siz? O'g'limni u ayol bilan tutib oldingizmi? Yoki guvohingiz bormi? Tuhmat qilish katta gunoh. To'rtta guvohingiz bo'lmaguncha eringizni xiyonatda ayblay olmaysiz. Tavba, nimaga haqiqatni tan olmayapsiz? Lobarxon, qaysi haqiqatni tan olishim kerak? Balki siz haqiqatni aytarsiz? Quda? Ha, qizingizni o'zidan so'ramadingizmi? Bolang necha oyda tug'ildi deb. Bularni to'yiga endi 7 oy bo'ldi. Qizingiz tug'ib qo'ydi. Bola 9 oylik. Kap-katta bola. Bunga nima deysiz? Qizim, qudam nima deyaptilar? Shu rostmi? Ayya, menga ishonmayapsizmi? Ishonaman. Lekin rostdan ham to'ylaringga hali 8 oy bo'lmadi-ku. Bola vaqtli tug'ilsa menda ayb. Siqilib yig'lavorganimga bola shunaqa vaqtli tug'ildi. Bo'pti. Bolani tekshiruvga olib boramiz. Hech kim hech qayerga bormaydi. Norasida ko'dakni sarson qilib nima qilmoqchisizlar? Matar, sen bizni aldaganing rost. To'yni tezlashtirganing rost. Nega endi bu yerga kelib janjal qilyapsan? Men emas, qizingiz kelib janjal boshladi. Agar yashatmasang, qizimni o'zim olib qolaman. Nega men yashatmasa ekanman? Seni ko'nglingda shubha bormi? Bu yashash, yashash bo'lmaydi. Hayot bo'lmaydi. Bor yo'qol uyinga. Ertalab tong otganda mahallada gaplashamiz. Mahallada. Shundaymi meni? Birgadir. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Bilib qo'ying. Qizingizam oppoq emas. Agar o'g'lim tagiga yetsa, yomon bo'ladi. Ikki tomonni eshitish kerak. Keyin mahallaga chiqamiz. Bu yer qishloq. Ozgina gap so'zam fildek bo'lib chiqadi. Oyjon, kirmoshna bor-ku? Erizi yaxshi futbolkalari bu. Qo'lda yuvilish kerak. Keyin 3 martaba chayasiz. Oyjon, o'zi toptasa-ku bu futbolkala. Bitta keldimi? Yechilgan zahoti yuviladi. Haliga akang yo'qmi? Rossiyaga ketib qolganmi? Yo'q, Toshkentda ishlab yuribdi. Bu xotin aniq meni ustimdan kulib mazax qilyapti. O'g'lini qizg'angani uchun shunaqa bahonalar o'ylab topyapti.
ertaga e'lon qilaman. Hamma meni bir qarorga kelganimni bilsin. O'zim uchun yashaydigan vaqt keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Oling. Mana qizingiz. Shuncha harakat qilyapman, eplolmayapman. Doridan chiqib keta olmayapti bu. İşten kesem her günü şu ahval. Anvar mısınız? Ha, miyim ben. Siz bilen koristek boladı mı? Kimsiz? Ne demek bilen koruşmaktısınız? Meylo barı, turmuş ortağım ben. İsmim Azamet. Siz de şimdi bari de. Oldu koruşamız. Hayır gibi oraya. Saat neçti de? Abiyetle de koruşuyduk. Uzu, başta sizi gepizi kırsam bularken. Gepizge kulak sormadım, hata kıldım. Bu kız menge hatili kımasını düşündüm. Sadi Sadolayevich seyfdan o'g'irlab olib chiqib ketdi. Qani aytinglar-chi? Bu insofdanmi? Ah? Erkak kishi ham shunaqa bo'ladimi? Ah? Nimaga erkaklar xotinlarini puliga yashaydi? Ah? Hali o'zimiz qanaqa yerga tayamiz, xudo biladi. Shuni ayt. Hozir Alfonslar rosa ko'payib ketgan. Ha. Qo'ysang-chi? Bunaqa boy qizlarga qaraydi. Sen qishloqqa borib, hammasini tan olasan. Agar ishonchiga kira olsang, isbotlab bersang, aytgan pulingni beraman. Aka, isbotlarim bor. Menda hamma narsa turibdi. Saqlab qo'yganman.